Assalomu alaykum. Qadrli, hurmatli obunachilarimiz, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hammalaringiz boringlarga shukr, qo'llab-quvvatlab turganlaringizga shukr. Mana kommentariyalarda iliq so'zlar yozyaptilar. Hozir bu videoda mana o'zimiz rayonimizda bittasi teplitsa qildiryaptikan. O'shini qiziqqanlarga qisqagina video qilamiz deb to'xtadik. Video qilishdan maqsad Zuhraxon to'g'risida jiddiy informatsiya berib ketaman deyapman. Hurmatli do'stlar, bizi yana aldashdi. Zuhraxonni mana 4-chi marta operatsiyasini kechqurun telefon qilsam, Malohat opa ayalari yana qoldirdi. Endi chorshanbaga suramiz deyapti. Qaytdandir komissiya kelar ekan, bunaqa og'ir operatsiyalarni ko'rish kerak ekan, shunaqa deb bilmaymiz maqsadlari nima, yana cho'zdi. Lekin eplandi, pullar to'landi. Pullar to'landi. Yarimini qarz olishdi, yarimi mana shu hurmatli obunachilarimiz, qarindoshlari, do'stlari tomonidan to'plandi. Hammalaringga rahmat, ozmi-ko'p yordam berdinglar. O'shaning uchun shu videoni boshida aytib ketdi deyapman, Zuhraxonni seshanba kuni bugun qilish kerak edi operatsiyani. Yana qoldi, chorshanbaga deyapti. Xudo xolasi ertaga bo'lsa kerak. Biz ham o'zi ha deb ertaga inninga deyapmiz-ku. Lekin bilmayman, doktorlar shuna qilib qoldirib yuboryapti. Endi insof bersin sizlarga ham, shu qiz darddan tezroq qutultirsin. Hozir endi hurmatli obunachilar, Zuhraxonni ko'rsatmayapsiz, boshqa proyektga o'tmang deyapti. Boshqa proyektga o'tganim ham yo'q. Chunki endi video chiqarib turibmiz. Anaqa bemorlar ham yo'q edi. Shu o'zimiz videolarda qo'ldan kecha chiqaryapmiz. Endi to'g'ri tushunasizlar, bizning kanal ham video qo'ymasa o'tirib qoladi-da. To'g'ri, prosmotrlar ham ancha tushib qoldi. Lekin rahmat, shunchalik qo'llab turibsizlar. Endi umid qilamiz, Xudodan so'raymiz yana. Ertaga ham aldashmasin deb. 4-chi marta aldashdi lekin endi insof bersin. Ammo ko'pchilik boryapti, mana telefon qilyapmiz. Ana, mana, ana, mana deb cho'zishyapti. Men bilmayman. Ashlaga insof bersin. Hozir endi sizlarga mana teplitsa necha pulga bitadi? Agar bilmaymiz u yerda kim qildirayotganini, hozir ko'rib qolib to'xtadik. Agar bizga aytkilari kelsa, sizlarga ozgina ko'rsatamiz teplitsa to'g'risida. Hurmatli obunachilar, mana O'zbekistonga bahor keldi, qaranglar mana. Bodom gulladi. Kuzatishda davom etinglar, hozir teplitsani ko'rsatamiz sizlarga. Qo'ldan kelganicha. Mana hurmatli obunachilar, juda katta teplitsa bo'lyapti bu yerda. Mana juda katta. Bu taraflari bitibdi. Tayyor bo'libdi. 3-4 kun ichida bu yerlar ham bitib ketadi. Ammo havas qildik. Zo'r chiqibdi mana bu. Baquvvat, pishiq chiqarganda. Hurmatli obunachilar, mana hozir mana shu yerda parni teplitsa qildiryaptilar. Aytadi do'stimiz teplitsa qildiryapti ekan temirdan. Aka, bu nechta sutka qilinyapti? 1 gektarga qilinyapti. 1 gektarga. Bu kvadrat metrmi yo shu 1 gektarga bitishimi buni xizmati? Xizmati endi o'zimiznikilar hammasi. Ha, ularda endi sirini narsani aytaman. Temirlarni o'zingiz olasiz. Temirlarni o'zim olaman. Bu bolla tayyor bitirib berishadi. Hozir 1 gektar polnisi bo'lyapti. Polnisi bo'lyapti. Nima bu materiallar qanday? Konteynerniki bor, turbaniki bor aka. Uni suv latoylar nima uchun qo'yilyapti? Latoylar endi suv tushadi, ekin chekasidan suv tushadi, deb salafan o'ralgandan keyin salafan latoyga tushadi. Latoydan prямо oqib tushib ketadi uklom orqali. Ana bunday oxiriga qarasak ancha uklon bor ekan-a pastda. Uklon bor. Endi dehqonchilik qilasizmi bu yerda? Xudo xolasa inshaalloh dehqonchilik qilamiz. Pomidor. Modelini ekamiz. Endi mana biz obunachilarga qiziqda, hozir 1 gektarga qilyapsiz-ku. Bir primerni hisobini bilasizmi? 1
10 sotikka nech pul ketadi agar mashinaga teplitsa qildirsa? Endi turba oladigan bo'lsangiz, 1 metri 16 ming so'm. 32 lik turba. 1,5 santimetr, 1,5 millimetrlik bo'ladi, 32 lik. 16 mingdan metri. Endi bitta arkaga tushadigani endi 9 metr bo'ladi. Bukilganda tayyor holati 7,5 metr qoladi. 7,5 metr qoladi. Mana bu endi. Ha. Aylanani ichi 225 aylanani ichi. Buni balandligi bo'yi balandligi 4,5 metr. Qancha baland bo'lsa shuncha yaxshimi yo far? Yo, endi har xil bo'lishi mumkin-da, mana sovuq bo'lgan paytda Dubayni salafan qilsiz, termos holatda qilsiz, ichiga vakuumga o'xshaydi. Termos holatda qilsiz, yaxshi bo'ladi. Endi mana martda 15-larda, 20-larda ekadigan bo'lsangiz, termos qilish kerak yo'q. Uni kunlar isib qoladi. Kunlar isib qoladi, termos qilish kerak yo'q. Ashinga hisoblab ko'rmadingizmi? Materiallar usta haqi bilan bir 10 sotikkami, 1 sotikdan bir hisoblab ko'rmadingizmi? Nech pulga ketishini. Hali endi kichkinaroq xo'jaliklar uyiga ham qilish mumkin-da bu narsalar, o'zi uchun. Bir men endi usta haqqi yo, hamma yo'q 5 million, 4,5 millionga bitib qoladi. Qanchasi endi? 1 sotiga. Ha, 1 sotiga. 4,5 million, 5 millionga. Temir materialining o'zi. Salafandan tashqari. Salafandan tashqari. Usta haqqi yo, temirlar. Ha. Ayya. Rasmiy bir teplitsa qilayotgan ekansizlar ko'rib, bir obunachilar qiziqdi. O'shunga bir olib bir o'lik qilaylik dedi. Salafandan nima qilmaydi? Ha, salafand Hozir 3ta tapa uje bitdi pashdi ya. Bitdi uje 3tasi bitdi. Endi 3tasi qoldi. 3tasini bitirib olsak, xudo xolasa, buni ishlab boshlaymiz. Ishlatasiz endi xudo xolasa. Inshaalloh. Nima bilan isitishni bir o'ylab ko'rdingmi yoki yaray emasmi isitish? Atapelina qilinadi. Atapelina qilinadi, keyin isitiladi. Bu yerda gaz yo'q, gaz yo'q. Gaz yo'q. Chaqto o'tkira, lekin mingta isitgani. Shunaqa. Endi katollar ham bo'lib-bo'lib qilinsa kerak. Adin-adinni katol olinadi-da. Bu kitalarimizni shunday ko'rsatib olamiz endi. Bemalol kirib olasizlar. Ornaga o'tsak. Atalarasi. Atalar ham konteyner ekan-da. Masrafi yaxshi keladi, ha? Bu uni kidan kelayotgan joylardan bir ko'rsatib keling-a. Hurmatli obunachilar, bu yerda endi yangi qilinyapti, hali hech narsa ekilgan yo'q. Endi hali bitishga keladi. Mana ham kecha kuni temir turibdi, mana bir kun ikki kunda salafanni yopib chiqaribdi. Borib ko'raylikchi. Demak, hozir 1 sotiga 5 millionga tayyor bo'lar ekan-da, usta haqi bilan temir. Unda deyapti, salafanni qo'shganimiz yo'q deyapti. Bu 5 milliondan ham oshar shekilli. 5 millionga bitadi shekilli. 4,5 million, 5 million dedi-ku bir 1 sotigini. Salafan kvadrat 20 ming ekan. Qancha ketar? Borasi 5 millionga bitar ekan-da, demak. To'g'rimi bu ham приблизительно aytdi-da, точно nima aytgan yo'q. Hurmatli obunachilar, manetlar endi qilinyapti. O'sha salafan yopishga tayyor bo'lyapti. Hozir latolarni o'rnatishyapti. Uklonim bor ekan, u yerda suv ketar ekan. Hali o'rtada to'planib qolmasa ekan. Abi hozir bu tarafda bitgan tomonini ko'rsatamiz. Jami o'sha joyi mana shu degan ukamizni 1 gektarga qilyapti tikan. Kirib. Hurmatli obunachilar, mana bu bitgan tarafi. Mana salafanlarni ham tortishib tayyor. Shu yerga chopib o'zi pomidormi, badrimi nima eksa o'zi bo'ladi yo'qoldi. Mana ichkari tashqaridan ancha issiq, o'zi salafon o'zi issig'ini beryapti. Ammo katta ishlayapti bu yerda. Ha, 1 gektarga qilinyapti. Bu narayoqlarda ham bor kapalar, hurmatli obunachilar, hammasini ko'rinish shunaqaligicha mana shu yerda o'zini olib qo'ya qolamiz. Mana latok. Bitta ish qilayotgan ustalarimiz Shahrixondan kelishibdi, qo'shni tumandan. Qildirayotgan bo'lsa ham Shahrixondan kelgan.
omadini bersin, Alloh barakasini bersin. Oma ancha bir ancha pul sarflangan. Endi zo'blachilarga nima qiziq bo'ldi? Mana 1 kvadrat metri yo'q. 1 sotiga 5 millionga tayyor bo'lyapti. Usta haqqi hamma materiallar bilan. Endi hisoblayverasizlar. 10 sotiga qilsalaringiz 50 million bo'lar ekan. Keyin qancha katta qildirsangiz, u arzon tush, sal arzonlashar ekan. Kichkinaga ham, kattaga ham shu sarf, shu mehnat. Endi materialda chiqar nima bo'lar? Masalı hiç ya. Üstelik ya. Üstelik işlerdi görüp havas kılak kılıyız. Obulaklarımız kılıklandı. Çirildik. Onu temirde tortuşları, bir sotuyla neşkulli geçişlerini açtı. O, iyi gelsin. Şimdi siz bana yapıp salafanlar tortuşları imparamızı görüyorum. Bir sotuyla kan çeket adı. Bu salafısı bana kapalı bir sotuyla ne sotuyla ne sotuyla ne hammasi 1 gektar dedi. 1 gektar hammasi. Men buni hozir necha sotingni bilsam chiqarib beraman-da buni. Men endi bu hozir keldim, bolalar tashlab. 1 sotikka necha pullik yetishmaydi qildirishmi? 1 sotikka 200-250 ming salafan ketadi. Salafan ketadi. Ha, agar buni arkasi bo'lgan bo'lsa, arkasi bo'lgan bo'lsa, ha. Buni ichida bir 100 ming so'mlik sim ketadi. Sim tortiladi. Tortiladi, sim tortilib, mana qalar. Simni ham sizlar tortasizlar-da, salafan. Simni ham biz tortamiz, ha. Simni tortib kapani yopamiz. Xizmat qanaqa bo'ladi endi 1 sotlikniki? 1 sotlik bizniki 180 mingdan yopyapmiz hozir. 1 sotlikka 180 ming. 180 mingga simini tortib, suv tortib, salapani yopib, oz orqali yopib berib chiqib ketadi. Tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Ichini chopib, narsa bo'ldi. Ichini chopib, narsa eksa bo'ldi, tayyorlab beradi. Agar masalan bitta xo'jalikda, oddiy kichkina xo'jalik uyga bir sotlikda qiladigan bo'lsa, siz sizlar bu temirlarni ham qilaverasizmi yoki faqat salapanmisizlar? Bu temirlarni ham qilaveramiz. Biz o'zimizga telefon qilib ish bersa, temir tayyor ekanligini qilib chiqarib ketamiz, ish ketadi. Yaxshi niyatda shunaqa qiladigan odamlar ham bor-da biz obunachilar. O'shuning uchun qiziqqanlarga xolasiz nomerimizni qo'yib ketamiz. Masalan, Vodiy bo'yicha sizga telefon qilishaveramiz. Endi telefon qilishaveramiz. Hamma tayyor qilib, ha. Toshkent, Qashqadaryolar bormasizmi? Yo'q, Ashxobodan o'zi 2 joy bo'ldi Ashxobodga kelganimiz. Ha, demak boraveramiz. Vodiy bo'yicha, hali kattaroq avion bo'lsa boraveramiz. Boraveramiz. O'zingiz qayerdan? Men Asakadanman. Asa bir sotiga ne dedi? Onu qildirayotgan bo'ldi. Temir, temir usta haqqi bilan xizmat haqqi birlik yutinda dedi. 5 million ketadi. 5 million ketadigan bo'lsa, buning ustiga 250 ming ming salafon. 250 ming salafon ketadi bir sotiga. Men salafon olishga bog'liqda, mana mas salafon yoqsa qanaqa ketadi. Bundan kuchlilari ham bor, Xitoylar bor. Bundan qalini ham bor. Bundan qalini ham bor. 5 yilga javob beradi. Ular jinda qimmatroq chiqadi. 150 ming, 200 ming yana minadi. Zato 5 yil kapasning sizga qimmatroq ishini ekishga ko'radi. Asha hamma yo'g'ini olib bersa, siz bir sotda edi. Temirni tiklab, salafani yopib, ekinga yer chopmaysiz, ekinga tayyor qilib qo'yasiz. Xizmat 5 million yuboradi hamma. Hamma materialni olib bersa, bir sotligini, bir sotligi, temirni ham svarkalaysiz, hamma salafani olib, 5 million, 5 million tayyor bo'ladi. Xizmat, xizmat hamma tayyor. Yaxshi, ishlaringizni ko'rib havas qildim, ammo tinib bitdi degan. Kim uni salafanni qanday ochadi? Hali kun isib ketadi-ku. Mana ligotga berishyapti mana. Masalan, ovoz berdilar-da. Ligotga bor, hali buni xotirga keltirganman debdi. Salafanni ochadimi yo'qmi? Salafanni yo'q, to'rtishal otni ochgan. Ha, qo'shib qo'yishadi. Qo'shib qo'yishadi. Qo'shib qo'yishdan qo'shib qo'yadi, maktab ovoz berdi. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha qisqasa tushuntirdik. Bir sotik oladigan teplisa qildiradigan odamga materialni xizmat haqi 5 million ketadi deydi uni qildirayotgan bo'ldi. Mana usta akamiz o'zi bilan ham gaplashdik. Temirini, salafani hamma yo'g'ini olib bersalaringiz, xizmatlariga 5 million bo'lsa, hamma yo'g'ini qilib tayyor qilib ketishar ekan. Svarga ishi-yu, salafani ishi tayyor qilib ekkanmi, ekinayotgan tayyor qilib beradi. Hozircha shu qisqacha endi videolarimiz. Az nomerlari aytdi. Nomer olar. Asadbek. Nomerni berlar. Hozir kelyapti. Abadi bilan ko'rib beribdi.
93'lü. Üstekelamızın telefon numaraları 93'lü. 415 62 15. Yine bir tane numara 90'lı. İkinci numara 90'lı. 398 Başka da ayta sen de. Başka da olan sen de. Hayır. Akamın oğlunu diyor. Ama bunu işe çürüp olsa zor bulur. 90'lı. İkinci numarız. Başka da ayta yapız. 90'lı. 384 0298 Sizler Asak edin ha? Ne madde müracaat kılan sizge? Ben Asak edin. Asak edin, gidin fokul orası. Rahmet Bey. Ben şu sakinlerimizge. Baba o da kim ne? Kızı katın yolu bulsa, aşı nomerlerle telefon kısaları. Bana fırca uzlarız. Yaplaşma olasına bundan az zor bulalım. Değil ya. Kança katlar o aviyon bulsa, çünkü oradan aşağı bu. Bizim atakta ya. Böyle hürmetli abunacılar, maşette videomuzu Tüketağımız, kendi videolarda görüşürüz. Hayır, sağ olun.